Dünyadaki her bir insonning o'z baxti, o'z fojiyasi bor. Shu kunga olib kelgan o'tmishi bor. Qanday baholash, xulosa chiqarish esa har kimning o'ziga bog'liq. Vaqt insonni jismonan o'ldiradi. Lekin qalbimizdagi biz asraydigan mustahkam iymonimiz, pok aqidalarimiz, ruhimiz va ishonuvchi yolg'iz Allohimizni hech qachon yo'qotib bo'lmaydi. Qayerdan bo'lsa ham topasan, tushundingmi? Topasan dedimmi? Bo'ldi, topasan. Bo'pti. Uzr, nima xizmat? Menga bir fohisha topib bersangiz. Bu yer davlat idorasi. Biz qo'shmachilik bilan shug'ullanmaymiz. Yaxshisi, siz o'zingizga yarashmagan ish qilmaganingiz ma'qul. Yo, uzr. Men sizni ozgina qitiqlash maqsadida. Tomdan tarasha tushganday aytdim. Ha, qiziqchilik bo'lsa biz ham qolishmaymiz. Qani, yoriling, o'rtoq jurnalist. Yo, kelin uydan ketib qolganmi deyman, ha? Yo. Keliningiz uyda, Xudoga shukr. Lekin hozir haqiqatan shunday qisqidirib yuribman. Sizni tushunmayapman. Ochig'ini aytsam, redaksiya topshirig'i. Shundaylar hayotidan material tayyorlashim kerak ekan. Sizdan yordam so'rab keldim. Ro'yxatingizga tushgan biror nuqta bo'lsa, oldin ham yozganmisiz? Tushunmadim. Oldin ham shunaqa yengil tabiatli qizlar haqida yozganmisiz, deyapman. Ha. Ilgari shunga o'xshash bir narsa yozgandim. Unga ancha bo'ldi. O'shani deb boshim rosa balolarga qolib ketgan. Nega so'radingiz? Esingizda bo'lsa gapirib bering. Kechagidagi esimda. Xullas kalom bir talay muammo orttirganman o'zimga. Mana hozir yana o'zlari so'rashyapti yozishimni. Men sizga gapirib beraman. O'sha vaqtda shaharda kuydirgi degan bir tunga kapalak chiqqandi. O'zi ham hammani nazariga tushgan juda chiroyli sanam. Menga bir jinoiy ishni yoritish topshirilgani uchun ana shu kuydirgi bilan uchrashib qoldim. Jinoiy guruhlar tovlamachi va zo'ravonlar bilan hamkorlik qilib, bir guruh fohisha qizlar hamda shahardagi mehmonxona xodimlari bilan turli shantajlar qilishardi. Jabrdiydalar esa sochib yashayotgan bir guruh amaldorlar. Shantaj yo'llarini eng sodda uslubi sizga ma'lum. Qani tezroq! Ol, mana bularni ol. Nima qilyapsizlar? Uyalmaysizmi qizingiz tengi inson bilan, ha? Kimsizlar? Nima lavozimda ishlaysiz? Kim chaqirdi sizlarni? Mana buni yaxshilab ol. Oma, oma qizga oma. Kimsiz? Gapiring. Kim chaqirdi sizlarni o'zi? Biz jurnalistmiz. Xalq oldiga olib chiqib sizni sharmadingiz chiqaramiz. Maqsading nima? Maqsading nima? Maqsadingni ayt. Endi o'zingizga keldingiz. Obro'yingizdan, mansabingizdan, ishingizdan ozgina umidingiz bo'lsa. Bo'ldi. Bo'ldi.
Sıkkınla et. Biraman, biraman. Ana şu tarzda tuzoqqa tushib, katta-katta to'lovlar evaziga qutulib qolganlar orasida shahar savdo markazi direktori Hakim Samatov deganlari ham bor edi. Unga o'sha nomi chiqqan kuydirgini ro'para qilishgandi. Tergov ishlari tugab qoldi. Bugun erta sudga oshiriladi. Shu shantajchilarning delosi bo'yicha o'zingizning shaxsiy fikringizni eshitmoqchi edim. Yaxshi. Bugal ham operatsiya, ya'ni shantaj binoyida o'tgan. Biroq o'sha jabrdida Samadov kelishilgan pulning hammasini bera olmagach o'rtada janjal chiqadi. Kuydirgi xizmati uchun kelishilgan pulni ololmasdan arzimagan pul bilan qolgach tovlamachilarni prokuraturaga sotib qo'yadi. Shu sababli kuydirgi hozir bu yerda jinoyatchilar sherigi emas, asosiy guvoh bo'lib qolayapti. Hozir men bilan uchrashtiradigan qizingizlar qabul shunaqami? Ha? Hozir o'zingiz gaplashasiz. Prokuror aka, buni qabulxonada so'rash kerak edi. Rost kirdingmi? Endi so'rab o'tirma. Bu ayol Xolida Toshmatova. Laqabini bilasiz. Kuydirgi. Voy, unaqa demang, prokuror aka. Meni ayol deyishlariga ancha bor hali. Gapni kalta qilib, meni eshit. Bu odam jurnalist. Sen bilan suhbat qurish kerak ekan. Uni savollarga javob bersang, bo'shsan. Hozir vaqtim ziqroq edi. Adresimni bersam, uyda gaplashib olsak-chi? Ey, bu yerda seni vaqting ham, adresing ham hech kimni qiziqtirmaydi. Ortiqcha gap qo'shmasdan, faqat savollarga javob ber. Xo'p, prokuror aka, siz nima desiz shu? Xo'sh aka, gapiring. Ixtiyorim sizda. Meni uchtagina savol qiziqtiradi. Birinchisi, agar sir bo'lmasa, Xolida degan chiroyli ismingiz bo'la turib, nega sizni kuydirgi deb atashadi? Bolaligimda juda sho'x, kuydirgi bo'lib o'sganman. Tekkanga tegib, tegmaganga tosh otardim. Oyim raqqosa edi. Ba'zan haftalab to'yma-to'y yurardi. Piyonista o'gay dadam bo'lardi. Bir kuni o'shanda 10 yoshda edim. Yana ikkita ukamam bor edi. Uxlab yotuvdik. Bir vaqt cho'chib uyg'ondim. Uyg'onsam, ustimda dadam o'lgiday mast. Yana qip yalang'och. Gandiraklab menga suykalardi. Men shoshib o'zimni hovliga urdim. O'tirib rosa yig'ladim.
Keyin shu bo'yi uydan chiqib ketganimcha qaytib kirmadim. Ota-onangiz sizni qidirishmadimi? Qidirgan. Ancha o'tib uchrashganmiz. Lekin o'zim uyga qaytishga rozi bo'lmadim. Xullas, bir qarindoshimnikida yashadim. 2-3 yil o'sha yerda bo'lib, qop ketdim. Nima? Onangiz buyurli emasmi? Yo'q. Dadam o'sha yerda armiyada xizmat qilib yurganida uylangan ekan. Siz hozir o'g'ay dadam dedingiz. O'z dadangizga nima bo'lgan? U onamga razvod berib, boshqasiga uylanib ketgan. Alla qaysi joyda yashaydi. Men uni hatto ko'rmaganman. Mendan keyingi ikkita ukam onamning ikkinchi eridan. Unisi qayerda qolgan? Unisini onamni o'ynashlar zaharlab o'ldirgan. Armani bo'lsa ham yaxshi odamida rahmatli. Chem uchinchisiga qaraganda. Savollaringiz ko'payib ketdi. Sizdan so'ramoqchi bo'lgan savolim. O'zbeklar uchun fohisha so'zidan og'irroq. Tavqilanat yo'q menimcha. Siz shu fikrimga qo'shilasizmi? Meni 10 yashar begunoh qizchani bulg'amoqchi bo'lgan o'sha parazit ham o'zbek edi. Uydan chiqib ketganimda, ne joylarga panoh so'rab borganimda hech bir joyda menga xolis ko'z bilan qarashmadi. Hamma chiroyli yolg'iz qiz sifatida qaradi. Hamma mendan foydalanishni o'yladi. Qani endi aytingchi, siz qaysi o'zbeklar haqida gapiryapsiz? Men o'zbek degan nomga dog' tushirmay yashayotgan, ochidan o'lsa ham nomusini, vijdonini sotmaydigan millat haqida gapiryapman. Nima haqida gapirish ixtiyoringiz? Men erkin qushman. Meni fohishalikda ayblashga haqqingiz yo'q. Men erkin qushman. Hozircha yaxshi uchayotgan erkin qushdirsiz. Lekin tez orada bu qanotlar holdan toyib, ularda mador qolmaydi. O'shanda sizni kim himoyasiga olarkin? Xayriyat. Bu hayotda meni taqdirim uchun qayg'uradigan odamlar bor ekan. Ey, Basqal. Qayerda o'tirganingni bil. Shumadi? Uchinchi savolingiz? Savolim tugadi. Sizga bir taklifim bor. Qanday? Fohishalar shu yo'l bilan kun kechirishadi. Siz yaxshisi g'arlar haqida yozing. Ularning uylari, mol dunyosi, eri, bola chaqalari bo'lib turib, xiyonat qo'yniga kirishadi. Qo'yni ham, echkini ham o'z oyog'idan oshishadi. Xudoning oldida ham, o'z vijdon oldida ham, qonun oldida ham hamma o'z qilmishi uchun o'zi javob beradi. Buni unutma. Ikkinchidan, fohishalik bilan tirikchilik qilgandan ko'ra
o'lib qo'ya qolish afzal emasmikan? Mening boshqa savolim yo'q. Unda sen bo'shsan, ketaver. Ketaveraymi? Nahotki boshqa bir og'iz gapingiz bo'lmasa. Men sizga insof va iymon tilayman. Hali qirchillama yigit ekansiz. Duo qo'ylik qilishga shoshmang. Ey. Bo'shsan dedim. Ko'rdingizmi? Hech narsadan qaytmaydi bular. Doim o'zinikini to'g'ri deb biladi. Bunaqalar bilan ishlash oson emas. Ha, to'g'ri aytasiz. Insof bersin. Mayli, sizga rahmat. Mayli. Salomat bo'ling. Omon bo'ling. Xo'p, sog' bo'ling. Ko'rishguncha. Aka, bir daqiqa. Men Samadovning odami bo'laman. Sizda gaplari bor ekan. Marhamat, mashinaga o'tiring. Mayli. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Meni yaxshi tanisiz, ha? Albatta yaxshi taniyman. Sizni ham hozir chiqib ketgan kuydirgini ham. Bahodir. Biz zamonaviy odamlarmiz-ku. Buni shantajligini ham bildingiz. Endi nima uchun kelganimni ham bilgandirsiz. Ha, sezib turibman, Hakim Samatovich. Meni bu maqolani yozmaslikka ko'ndirmoqchisiz. Lekin ishoning, foydasi yo'q. Sizdakilarni xalq bilsin. O'qisin. Xulosa qilsin. Men ochig'i faqat bu uchun kelmadim. Sizni juda yaxshi tushunib turibman. Albatta, maqolada jabrdiydalarning oilalari va farzandlari shanni hisobga olgan holda ularning nomlari va ish joylarini aniq aytmaslikka majburman. Faqat bittasi. Shahar umumovqatlanish tresti direktori Hakim Samatovni asosiy ishgal shundan qo'zg'algani uchun ham oshkor qilishga to'g'ri keladi. Buni siz o'zingiz yaxshi tushunasiz. Shuning uchun ham maqolani tayyorlashimda ismi sharfingizni oshkor qilmaslikni so'ramoqchisiz. Ha, ana. Hammasini sezibsiz-ku. Axir, meni vaziyatimni ham tushuning-da. Buni aslo iloji yo'q. Bahodirjon. Endi hammamiz ham xonsut emgan bandalarimiz. Hep bazen şeytan yoldan azdırarken de. Bu keçen, endi uzdan kolar gap yok. Ha, insan uz erki bilen yaşaş gerek ki. Nima,
Meni birontasi bilan yurishga haqqim yo'qmi? Men sizning erkingizga daxl qilayotganim yo'q. Lekin odamda idrok degan narsalar bo'ladi. Insoniy erk, ayniqsa sizdek yoshi bir joyga borib qolgan farzandlarga, nevaralarga haromdan, iflos shahvatdan, zino ishlardan saboq berish kerak bo'lgan inson shunaqa qilib o'tirsa. Ey. Menga qara. O'zingcha vatanparvarlik qilmoqchimisan? Xo'sh. Meni oshkor qilib nimaga erishasan? Menga qara. Bu ishni davom ettiradiganlar yana qilaveradi. Seni maqolang ular uchun bir tin. Xo'sh. Vijdonimni sotib buni sir tutsam menga nima foyda? Og'zingiz qancha pul beraman? Men tirik ekanman. Bu illat bilan kurashaveraman. Maqolam orqali hech bo'lmasa xalqqa ularni ichida yurgan shunaqa munofiqlarni bildirib qo'yaman. Sog' bo'ling, Hakim Samatovich. Padaringa lanat. Hayda. Xo'p bo'ladi, xo'jayin. Ha, kiring. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Keling, o'tiring. Ajoyib maqola. Tabriklayman. Rahmat. Ish qilib, shuni deb boshimiz baloga qolmasa edi. Menga ham kecha tepadan qo'ng'iroqlar bo'ldi. Ancha janjalli ish ekan. Aralashib o'tirmanglar deyishdi. Ha, bu Samatovni ishi. Uni tepada tanishlari bor. Ha, baribir chiqardik-ku. Meni bilasiz. Ha, men sizni yaxshi bilaman. Siz vijdonli, irodali, qat'iyatli, mard odamsiz. Rahmat. Yaxshiyam nashriyotimizni kuni vijdonsiz poraxo'rlarga qolmagan. Ha. Jurnalist bunaqa narsalarga ko'z yummasligi kerak. Yozavering. Xullas, shunaqa gaplar, o'rtoq kapitan. Ha, tushunarli. Ancha og'ir voqealar bo'lgan ekan. Ochig'i shular haqida gap ochilsa, qon bosimim ko'tariladigan bo'lib qoldi. Yaqinda hayfsan oldim. Yil oxirida nafaqaga chiqadigan odamman. Yuzingda ko'zing bormi deyishmaydi-ya. Nima emish, meni mavzuyimda churralar ko'payib ketganmish. Xafa bo'lmang. Rahbarlarni ham tushunish kerak. O'zi bu illatni butunlay yo'qotishni iloji bo'lsa edi. Oriyatli inson uchun eng so'nggi chora bu o'lim. Men fahshni, ojizlik, zaiflik, yengil tabiatlilik mahsuli deb tushunaman. Ha. Umuman olganda shunday. Tipratgan tikansiz tug'iladi. Tikani keyin paydo bo'ladi. Odam bolasi yaxshilikni ham, yomonlikni ham o'zini o'rab turgan muhit va sharoitdan o'rganadi. Ha, bu illat faqat bizni hududimizda emas. Siz aftidan eng rivojlangan davlatlarda rohat va farog'atda yashayotgan zodagon mavzelarda fohishabozlik ko'proq avj olganidan bexabarsiz shekilli. Lekin bizni hayrat va dahshatga solayotgan narsa or-nomusini, hayo va iffatini, imon va diyonatini azal-azallardan muqaddas bilib, hamma narsadan ustun qo'yib kelgan biznikilar orasida ana shunday jirkan jarohat gazak olayotganidir.
Büyük babakalonimiz Amir Temurning so'zlarini eslang. Nomussiz xiyonatdan nomusli o'lim afzal. To'ppa to'g'ri. Shuning uchun menga yordam bering. Bu illat bilan kurashmasam bo'lmaydi. Padariga ming la'nat o'shalarni. Rosti gap hammasidan charchaganman. Tezroq nafaqaga chiqib ketsam deyman. Kenjamni uylantirishim kerak. Shu yil kuzda bir amallab to'yini o'tkazib olsam, uyog'i bir gap bo'lar. O'sha kunlarga yetkazsin. Qamishdan bel bog'lab, g'alvirda suv tashib xizmat qilamiz. Rahmat. Dunyo faqat yaxshilar bilan obod. Yozing. Baynal Minal ko'chasi 13-chi xonadon. Xonadon bir kampirning nomida. Uni bir qizi shu yerda turadi. Borib tanishib olaverasiz. Laqabi ham, ismi ham ko'p. Sezishimcha allaqanday bir mafiya guruhi bilan aloqasi bor. Turli rayonlarning turli xil mashinalari kelib turadi. Hozircha chetdan kuzatib turibmiz. Balki siz tufayli ularga yo'l ochilib qolar. Yaxshi. Bugunoq ishga kirishaman. Maslahatim bashang kiyining. Qo'lingizga diplomat olaing. Shunda ularning e'tiborini tortasiz. Keyin kechki payt borganingiz ma'qul. Juda soz. Tushunarli. Rahmat sizga. Darvoqa bu xonadon Vohidov Abdusattor degan kishiniki edi. U taksi haydovchisi bo'lgan. Novcha bo'y. Demak, naynov. Qotmadan kelgan. Chotir yuz. Askar qilishni yaxshi ko'radi, askar bo'z. Laqabi Sho'rbaloq. Yoshi 50larda. Xonadonni bularga berib, qarshiga ko'chib ketgan. O'sha odamni so'roqlab borasiz. Aka xonim edi deysiz. Ehtiyotroq bo'ling. U yerga har xil odamlar keladi. Mabodo lozim bo'lib qolsam, telefonlarimni bilasiz. Xotirjam bo'ling. Jang maydonidan tirik qaytishga harakat qilaman. Mabodo qolib ketguday bo'lsam, siz ham telefon raqamimni bilasiz. Kechirasiz, merisachilik. Ehtiyotkorlik qonimga singib ketgan. Albatta, sizda yigitlar har qanday jang maydonida omon qaytishi aniq. Faqat jang maydonida biror kasalga chalinib, gospitalga tushib qolishdan xudo asrasin. Hazilda oldingizga tushadigani yo'q. Omad sizga jurnalist. Rahmat sizga o'rtoq kapitan. Sog' bo'ling. Xizmat akajon. Yaxshimisiz, singlim? Kechirasiz, menga Abdusattor aka kerak edilar. Abdusattor aka? Ha. Bu yerda unaqa kishi yashamaydi. Nega yashamaydi? Haligi taksichi Vohidov Abdusattor akani uyi shumi? Ha, Sattor Sho'rbaliq deng. Ha.
Ha, bu uy ularni uyi. Lekin yaqinda ular uyini menga sotib, ko'chib ketishgan. Agar biron xizmat bo'lsa, mabodo kelib qolsa, o'shdan Bahodir degan o'rtog'ingiz keldi deb aytib qo'yarsiz. Ha, hali mehmonman deng? Ha, mehmonman. Unday bo'lsa sizga javob yo'q. Bir piyola choy ichib, keyin ketasiz. Yo, men bora qolay, ketishmasdan. Har holda bu uy siz uchun qadrdon. Yo, rahmat. Ketishmasdan bora qolay. Yo, unaqa demang. Kiring, keling. Keragi yo'q. Yo'q, javobi qabul qilinmaydi. Marhamat, kira qoling. Yo, men bora qolganim ma'qul. Yeb qo'ymayman, xavotir olmang. Ha, mayli. Tortinmang. Sira ham tortinmang. O'ting qani? Buni menga bering. Salom, yaxshi qiz. Okey, tog'a. Namuncha hayajonlanasiz? Yoki meni yaxshi ko'rib qoldingizmi? Bas qil taxmini. Mehmonni uyaltirma. Bor ustingga bu narsa kiyib chiq. Ayollarga? Ya'ni bizga yoshmi, qarimi? Xushro'ymi? Xunukmi? Buni aslo ahamiyati yo'q. Biz uchun boshida kumushi, cho'ntagida tillasi bo'lsa bas, yetarli. Men hozir. Bu jiyanim taxmini. Ha. Meni ismim esa Feruza. Ismi Feruza ekan. Lekin qayerdadir ko'rganman. Buni xoli o'ziga buncha yarashmasa. Bunaqa qizlarga odatda xolnisa yoki Xolida deb ism qo'yishadi. Shoshma. Xolida. Ha, bu o'shaku. Shantaj ishidagi Xolida laqabi. Kuydirgi. Ha, endi esladim. Ish qilib meni tanimadimikin? Tilingiz shirinu, lekin dilingizdan boshqa narsalar kechyaptimi? Topqir ekansiz. Bugun bunaqa shakar qizlarni orasiga tushib qolishim xayolimga ham kelmagan edi. Shu shakar qizlardan cho'chiyapsizmi? Yo'q, albatta. Faqat juda ham kech bo'lmasdan mehmonxonaga borib joylashmasam, ko'chada qolib ketamanmi deb qo'rqaman. O'zingizni go'llikka solmang. Siz hech ko'chada qolib ketadigan yigitga o'xshamaysiz. Undan keyin mehmonxonaga borib, u yerda soppayib o'tirgandan ko'ra, o'sha yerni xarajatini bu yoqqa sarflab, shakar qizlar og'ushida tunni o'tkazganingiz yaxshi emasmi? Bundan ortiqroq shirin taklif yo'q. Faqat bu bo'stonlarni qorovuli kelib qolsa, biz baloga qolmaymizmi ishqilib? Xavotir olmang. Bahodir aka, siz tunagan vaqt bu bo'stonlarni qorovuli bo'lmaydi. Menimcha bugun bu mehmonimiz na biznikida, na mehmonxonada qola oladi. Nega? Chunki Sattor sho'rbaliq ishonib kelgan bu tog'amizda o'shni somidan boshqa kemiram bo'lmasa kerak. Ichin tog'a, bunisi bepul. Hmm.
Qani. Yo, yo, shoshma jonim, shoshma, shoshma. Sendan bo'sa olishim uchun ozroq jon kuydirishim kerak. Taxmina. Ustinga biror narsa tashlab chiq. Tog'am oxiri chidamadilar. Ha, endi erkak kishi erkakligiga boradi-da. Haliyam Bahodir aka ancha sipoy ekanlar. Bo'lmasam allaqachon adabini berib qo'ygan bo'lardi. Yomon ko'raman sipoylikni. Temirni qizig'ida bosmaydigan erkaklarni ko'rsam, qiz bola bo'lib tug'ilganimga o'kinaman. Boblading. Kiring orqasidan. Yo, kirmayman. Nega endi? Nima? Siz bu yerda faqat tunash uchun qoldingizmi? Yo, unaqa emas. Men sal keyinroq kirmoqchi edim. Unda bunisi martlik uchun. Bo'ldi endi. Qani turing. Taxminani qo'yniga marsh. Mayli. Xavotir olmang. Kafolati mendan. Shoshmang. Avval shartim bor. Qon qovordingiz-u? Nima balo? Siz menga hali ertaga aytib bermoqchimisiz? Sen hali ertaga emas. Alla ishtasan, taxmina. Ayting, aliza bo'lmasam. Bilasizmi, tog'a? Tog'a demagan, iltimos. Yigitcha? Yigitcha emasman. Akajon. Akanga emasman. Qiziq odam ekansiz-u? Nima deb bo'lmasam? Gaping bo'lsa shundoq aytaver. Ha. Shartini aytmading-ku? Erkaklar yovvoyi otga o'xshab, tishlang'ich bo'lishadi. Ayniqsa menga o'xshagan yoshroq uchrab qolsa. Xo'sh. Nima bo'pti? Agar siz ham tishlasangiz, o'ldiraman. Bo'lmasa, shartta bo'yningizga osilib olaman-da. Xotiningizni oldida sharmanda qilaman. Xotirjam bo'l. Yovvoyi ot emasman. Turrasmi shunaqa qilib? Men uyqum kelib ketyapti. Bilasanmi, taxmina? Sen menga juda ham yoqib qolding. Menga uchragan biror erkak yo'qki. Shunday demagan bo'lsa. Ehtimol shundaydir. Lekin men boshqa narsani nazarda tutyapman. Nimani? Bilishimcha sen bu yo'lga adashib kirgansan. O'zing hali juda yosh. Juda ham chiroylisan. Mana men degan har qanday yigit uylansa arziydigan qizsan. Yana?
Yana chi? Nima bo'lardi? Fohishalik qilmadimoqchiman. Siz meni fohisha deb o'ylayapsizmi hali? Kechirasiz. Men balanddorman. Uncha-munchasini qo'li yetmaydigan dorman. Unday bo'lsa, meni nazaringga ilganing uchun rahmat. Boshqa odamlik his ko'rinib turibdi. Xotinbozlar boshqacha bo'ladi, yaxshi bilaman. Taxmina. Umrida bir marta bo'lsa ham o'z tanasini pulga sotgan ayol fohisha qavmida ketadi. Alo, ha, menman. Yo'q, bugun dam olish kunimiz edi. Taxmina. Men bu xonaga sen bilan yotish uchun kirganim yo'q. Mabodo militsiyada emasmisiz? Unday dema, Taxmina. Gap shundaki, seni bu iflosxonadan qutqarish uchun kelganman. Qiziq. Siz meni kimon bo'lasizki, ataylab o'shdan meni qutqarish uchun keldingiz? Gapning rosti, men o'shdan kelmadim. Shu yerlikman. Jurnalistman. Nima? Jurnalist? Qani? Chiqing. Taxmina, shoshma. Bu iflosxonadan chiqib keting. Iltimos. Keting, sizni ko'rarga ko'zim yo'q. Men senga yordam bermoqchiman, o'zingni bos. Men senga yaxshilik qilmoqchiman. Kerak emas, chiqib keting. O'tir bu yoqqa. O'z holimga qo'ying meni. Jim. Unday dema. Menga qara, tushunyapsanmi? Sen yaxshilar orasida yashashing kerak. Bilgandim, ha. Yopishmagan yamoq bo'lib o'tirishingizdan sezgandim o'zi. Menga qara, nima desang deyaver. Lekin bu xonadan ikkalamiz birga chiqib ketamiz. Nima deysiz o'zi? Meni qayerga olib bormoqchisiz? Militsiya xonagami? Yoki uyingizgami? Yo bo'lmasa, ha. Meni lyubovnitsa qilmoqchimisiz? Kuchingiz yetadimi? Tavba. Meni nimadan qutqarish kerak o'zi? Kimga og'irligim tushibdi? Bo'ldi, o'zingni bos, qizishmagin. Sen bilan tuzukroq gaplashsam bo'lgani. Qani, boshlang. Ertagingizni. Taxmina. Chiroyli isming bor ekan. Chiroyli bo'lmay o'lsin. Shu ham ot bo'ldi-yu. Nega unaqa deysan? Taxmina emas o'zi aslida. Taxmina bo'lish kerak. Arabchada kuchli, irodali degani. Yo'g'i? Bunisini endi eshitib turibman. Sen ham irodali, o'zingni qo'lga ola oladigan bo'lishing kerak. Seravno, bu ot menga yoqmaydi. Hech qatta yo'q ot. Nega bunaqa deysan? Masalan, men Taxmina degan otni sendan oldin 2 marta uchratganman. Shunaqa deng? Hmm. Kim ekan ular? Birinchisi Buyuk Firdavsiy yaratgan Samogon shohining qizi Taxmina bo'lgan. Qani endi, meni ham dadam shoh bo'lgan edi. Agar shoh qizi bo'lganingda nima qilarding? Dadamga aytib, hamma erkaklarga qiron keltirgan bo'lardim. Ha, aytgancha, meni otimni yana qayerda eshitgandingiz? Bilasanmi, Qo'qonda bundan bir necha yil avval Sobir degan jo'ram bo'lardi. O'shaning qizchasining ismi Taxmina bo'lgan. Juda ham chiroyli qizcha edi. Meni ham dadamning otlari Sobir. Biz ham Qo'qonda yashaganmiz. Ayayning ismi
Xurshida emasmi? Ha. Siz bizni taniysizmi? Qo'qonda institutda o'qib yurgan kezlarim edi. Keldiyorov degan bir domlamiz bo'lardi. İsmi esimda yo'q. Xudosizlik ilmidan dars berardi. Ana shu Keldiyorov bir vaqtlar Samarqandda o'qituvchilik kasbini egallagach, o'sha yerga yaqin Panchikent qishlog'iga ishga jo'natilgan. Qishloq ahli yaxshi kutib olib, yashash uchun boshpana va maktabdan ish topib berishadi. Qo'ni-qo'shnilar oziq-ovqat borasida ham g'amxo'rlik ko'rsatishadi. Bilasiz mi Nilüfer? Men shahardayam ko'p bo'lganman. Ammo sizdek qizni uchratmaganman. Nimaga? Shaharda chiroyli qizlar kammi? Yo'q, unaqa emas. Lekin birortasiga yuragim jiz etmagan. Sizga kelsak. Voy. Meni hali yosh tanimaysiz-u? Bir pasta jizirladim. Nafaqat yuragim. Butun vujudim jizirladi. Bu nima qilganingiz? Ko'rganlar nima deb o'ylaydi? Men sizni sevaman. Baribir o'zimniki qilaman. Nima deyishsa deyishaversin. Boringi. Baribir meniki bo'lasiz, Nilufar. Qani oling dadasi. Qo'shnini qaymog'i juda ham shirin. Shirin. Yeb oling. Assalomu alaykum, oyi, dada. Vaalaykum assalom. Men maktabga ketyapman. Hoy qiz. Hop. Ha, choyingni ichib olmaysanmi? Yo'q, maktabga kech qolyapman, oyijon. Ha, qo'yaver, o'qishidan qolmasin.
Ha, menga qara. Bo'lmasa maktabingda u bilarsa yuvolarsan. Xo'p, bo'ladi oyijon, bugun sal kechroq kelaman. Qo'shimcha ham bor. Qanaqa qo'shimcha? Uyning ishlarini kim qiladi? Uf, oyijon, darslarim qolib ketyapti. Ayting dedi. Qo'yaver o'qiversin. Menga qara. A kelib qiladi ishlarini. Qolaversa o'zing borsan, o'zing qilasan. Boraver qizim, ehtiyot bo'l. Xo'p. Xo'p. Yash qolinglar. Yaxshi borib kel. Bo'lmasa menga qara. Xo'p. Qalinroq kiyinib olgina. Xo'p bo'ladi oyijon. Shu qizingizni ko'p erkalatasiz-da dadasi. Darsdan keyin maktabda nima bor? Qo'shimcha darsga nima bor? Kech qaytsa odamlar gap-so'z qilishadi. Ana kuni muallim bilan ko'rishibdi. Kecha ziboxona aytdi. Eshitdim, eshitdim. Qizing hammasini aytib berdi. U muallimni yo'li shu tarafda bo'lgani uchun kuzatib qo'yayotgan ekan. Qolaversa, qizingdan yoshi ancha katta ekan. Nima? Qizingga ishonmaysanmi? Ha? Juda ham soddasiz-da dadasi. Qizingizam sizga tortgan sodda. Yaqinda kelgan o'qituvchisi boshini aylantirib qo'ysa-chi? Har holda o'rtada shayton bor. Keyin nima qilamiz dadasi? To'g'ri aytasan. Men qara. Darslarni surishtirib tur. Hammasidan meni xabardor qilib tur. Hop. Hop, hop. Bo'pti. Men ishga ketdim. Ilohimning tinchlik xotirjamligini bersin. Bo'pti, yaxshi o'tir. O'tiraver, o'tiraver. Yo'q, mayli. Men o'zim kuzatib qo'yaman. Ota-onam ko'p surishtirishyapti. Qachon sovchi jo'natasiz? Men seni sog'indim. Men sizga nima deyapman-u? Siz nima deyapsiz? Keldiyorov qishloqliklarni qilgan mehribonchiliklariga javoban oradan 3-4 oy o'tib o'quvchisi Nilufar bilan bir kechada g'oyib bo'ladi. Men o'qituvchimni yaxshi ko'rib qoldim. Bizni qidirmanglar. O'z ixtiyorim bilan ketyapman. Biz oila qurib keyinroq qaytamiz. Hamma rasm-rusumlarni bajo keltirishga va'da beraman. Qizim Nilufar. Yuzimni yerga qaratdi. Endi ko'chada qanday bosh ko'tarib yuraman? Oqbadar. Agar bu yerdan ketmasak, ikkovimizni ham o'ldirib yuborishardi. O'rtamizda shu ish bo'lmaganida hammasi yaxshi bo'lardi. Nilufar, bo'ldi. Yig'lamagin. Bolali bo'lganimizda albatta qaytib kelamiz. Uzr so'raymiz. Kechirisharmikan? Ha. Nabiralarni ko'rishgach, albatta kechirishadi.
or nomusga chidolmagan oila bu yerdan bosh olib chiqib ketmoqchi bo'ladi. Mahalla ahli Nilufarni muallim yo'ldan urgan. Unda ayb yo'q deb ularni zo'rg'a ovutib olib qolishadi. Qochoqlarni esa hech kim qidirmaydi. Keldiyorov bilan Nilufar Qo'qon tomonlardan panoh topishadi. Yangi tanish bilishlar ko'magida oila qurishadi va qiz farzand ko'rishadi. Unga Xurshida deb ism qo'yishadi. Keldiyorov yana maktabdan ish topib, o'sha yerda ishlab, oilasini tiklab oladi. Xurshida katta bo'larkan Nilufar uyga qaytish haqida bot-bot gapira boshlaydi. Bir borib kelsak. Balki kechirishar. Nima deysiz? Nega tushunmaysan? Ota-onang sendan voz kechishgan. Xat jo'natdim. Javob kelmadi-ku. Balki o'zimiz borib kechirim so'rasak. Kechir sharmada. Ularni juda ham sog'indim. Ya bas qil. Bu gapingni boshqa eshitmay. Yaxshi yashayapsan-ku. Keyin ota-onang kechirgani bilan bu tog'liklarda qahri qattiq bo'ladi. Bilasan, tuzini yeb tuzlog'iga tupurib kelganmiz. Aslo kechirishmaydi. Ha. Sizni tushundim. Siz. Qo'rqoqsiz. Nima? Siz o'zingizni o'ylayapsiz. U yerga borsangiz, omon qolmasligingiz aniq-da. Bada bos! Qo'rqoq! Hayotimni barbod qilding! Iflos! Senga ishongandim! Hali bu ishing uchun javob berasan! Yaqa ke! Qayt orqangga! Hey! Shu voqeadan keyin sira kutilmaganda Nilufar tasodifan Qo'qon bozoriga kelib qolgan bir tojik yigit bilan buvisining yurti Masjohga qochib ketadi. Keldiyorov 2 yashar qizchasi bilan qolaveradi. Taqdirga tan berib Nilufarni qidirmaydi. Surishtirmaydi. Tez orada
o'zi ishlaydigan maktabdagi hamkasbi Anisa ismli juvonga uylanib oladi. Orada keldi Yorufning Asaka shahrida turuvchi bir bechora hol uzoq qarindoshi vafot etib, uni bolalaridan birini, Xurshidadan 1-2 yosh kattaroq Sobirni ham keldi Yoruf tarbiyasiga olishiga to'g'ri keladi. Xudojon, oyim bilan dadamning gunohlarini kechir, Alloh akbar. Ey, Sobir. Beqa ke. Ketamiz. Bola qol. Yur, uyga ketamiz. Sabr. Ke bolam. Yur ketdik. Uyimizga ketamiz. Kelaver, qo'rqma. Assalomu alaykum. Qarindoshimning bolasi. Endi biz bilan yashaydi. Voy, ke. Ke bolam. O'zim o'rgilaysan. Qizlar qani? Uxlayapti. Olqor. Yur, uyga kiramiz. Hozir senga issiqqina choy beraman. Choy ichmayman. Ovqatim kelyapti. Qani, kira qol. Qorning ochdimi? Ha. Hozir. Kecha darslarimni qilishga erindim. Nega menikini ham qilib qo'ymadingiz? Tog'am ish buyurib qoluvdilar. Tanaffus payti qilib qo'yarman. Daftaringni ber. Mana. Tanaffusdan o'zi o'tib pas qizlar bilan o'ynamasdan menga qarashsangiz bo'lardi o'zi. Nega unaqa deysan? Sinfdoshlarim-ku. Yur ketdik. Kech qolyapmiz. Xurshida Anisadan tug'ilgan qiz farzandga qaraganda tabiatan tantiqroq, injiq va erka bo'lib o'sadi. Husn borasida esa u onasidan qolishmasdi. Tobora ko'rkamlashib, chiroy ochib borardi. Nega gapga tushunmaysan, qizim? Shu ko'ylakka pul berasiz dedimmi, berasiz. Qizalog'im, unaqa katta pulni dadangdan so'ramasdan berolmayman. Dadam pullari bilan ishingiz bo'lmasin. Menga indamaydilar. Ha, nima gap?
Kızıyız katta pul soru yaptı köylek ki. Ber. Ahır. Ber dedem. Hmm. Keyingi safar o'zingiz bilib olib chiqib bering. Nasiba. Labbay oyijon. Changlarni artib qo'y. Xo'p bo'ladi. Ha, Malika Turandot. Oxiri maqsadingga yetibsan-da. Siz ishingiz bo'lmasin. Mana bu pul oling-da, ustingizga tuzuroq kiyim sotib oling. Iye. Us boshimga nima qildi? Dugonalarim gapirishyapti. Ha. Nima deyshyapti? Gap ko'paytirmagan kiyim sotib oling. Xurshida bilan Sobir maktab davridan bir-birlariga sirdosh, g'amxo'r va tayanch bo'lib o'sishdi. Faqat balog'at yoshiga yetibgina Xurshida Sobirni uncha mensimaydigan odat chiqardi. Unga endi uylaridagi bir xizmatkordek qarardi. Go'yoki bu yigit bir umr uni himoya qilish, maslahatchi bo'lish uchun yaratilgandek edi. Eshitaman? Alo, Surayyo? Voy, uzr qizim, Surayyo yo'q edi. Kelardingiz yana 3-4 soatdan keyin. Uzr, olmayman degandik. Mana, olib keldim. Shunaqa, meni gaplarim esingizdan chiqadi. Ani zotpas Nafisa bilan yurish esingizdan chiqmaydi-a? Kim u Nafisa? Bu gapni qayerdan olding? Kim bo'lardi? Ani zotpas aytayapman. Gadoya qizi. Pas mahalladagi tasqarani aytayapman. Qo'ysang-chi bunaqa gaplarni. Dugonalaring aytdimi? O'sha kuni velikni kelayotgandim. U og'ir yuk ko'tarib kelayotgan ekan. Shuni ko'tarib yuborishga yordam berdim, xolos. O'shani ko'rib qolishgan bo'lsa kerak-da. O'sha gadoyni deb dugonalarim ustimdan kulishdi. Akin shunaqa zot paslar bilan yuribdimi deb. Ha. Uzr. Boshqa qaytarilmaydi, malikam. Boringi. Boshqa unaqa demay meni. Haddingizni biling. Xo'p. Xo'p bo'ladi. Aslida Xurshida sabrsiz yasholmasdi. Sabr uni biror buyrug'idan bo'yin tovlasa yoki biron ishni bajara olmasa yoxud bir ikki kun ko'zga ko'rinmay qolsa bormi? Xurshida jamiki alamlarini Sobirdan olardi. Aslida Sobir ham Xurshidani jondan aziz bilar va sevardi. Biroq ikki narsa. Avvalo ularni aka singildek o'sishgani bo'lsa, ikkinchisi Xurshidadek suluv va o'ziga ortiqcha bino qo'ygan qiz o'ziga hech qachon tegmasligini o'ylab Sobir dilidagini tiliga chiqara olmasdi. Xo'sh, to'rga ikki bo'lsa mana. Biriga 5. Mana. Ajoyib qo'shiqchi. Ja mashhur bo'lib ketyapti-ya shu ham. Ha, buni taniyman. Bir ikki marta suhbatida ham bo'lganman. Ja ayollarga o'ch odam. Ha, o'zi ham kelishgan. Salobatli, istarali odamda. Ha, buni ko'rgan har qanaqa ayol mahliyo bo'ladi. Shu bilan birga kalandimoq, ayyor tabiatli odam.
gap kechacha. Unaqalardan har balani kutsa bo'ladi. Gapga usta bo'lmasa ham u bilan shaxsan tanishish, bir davrada bo'lish yoshlarni, ayniqsa o'sha shuhratparast ayollarning orzusi-yu. Bu hofiz shu Qo'qon taraflariga kelib qolsa, bu yerda uni keksa kasalmand amakisi bor. O'shani ko'rib va 3-4 ta qo'shnilarini yig'ib, albatta yaxshi qo'shiqlardan aytib berib ketar ekan. Eshitganman buni. O'sha amakisini suyg'oyoqlikda ayblanib, bitta bolasi bilan erdan ajrashib ketgan Surayyo degan qizi bor. O'zi Mumtoz ham Qo'qondagi ko'p to'ylarga o'sha Surayyo orqali kelar ekan. Keyin Mumtoz ham Surayyoga qistir-qistirlardagi o'rtadan tushgan pullardan berib ketar ekan. Ha. Buni ayollarga o'chligini ana o'shandayoq bilganman. Bu Surayyo nafaqat to'ylarda, balki shu boshqa ko'ngil xushliklarni ham bekami ko'z ado etadi. Ey, yig'ishtir. Puling bo'lsa, nafsingni ham tiya olmas ekansan-da. Qani, omadimizni bersin. Yaxshi. Hofiz Mumtozning Qo'qondagi ishonchli odami Surayyo, Xurshidaning eng yaqin sirdosh dugonasi edi. Shunday qilib Mumtozning Qo'qonga qilgan navbatdagi safarida uning kuyida o'rtanib yurgan mashhur hofiz bilan tanishish va u bilan suhbatlashish orzusidagi Xurshida o'z istagini dugonasi Surayyo orqali amalga oshiradigan bo'ldi. Voy, assalomu alaykum Mumtoz aka. Va alaykum assalom. Yaxshi o'tiribsizlarmi? Rahmat. Assalomu alaykum. Salom. Yaxshi qiz, kuttirib qo'ymadimmi? Yo'q. Yo'q, marhamat, o'tiring. Bu meni yangi dugonam Xurshida. U sizni qo'shiqlaringizni jon dilidan sevib eshitadi. Shunaqami? Qo'qonda shunaqa asal qizlar bor deb hech ham o'ylamagandim. Rahmat. Haligi menga rasmingizni bera olasizmi? Yoki dastxat qo'yib bering. Istalik uchun. Bilasizmi, men rasmga tushishni ham, dastxat qo'yishni ham uncha yoqtirmayman. Lekin aynan sizga deb qo'shiq aytib berishim mumkin. Eshitasizmi? Ha. O. Xurshidam. Xurshidam, jon dilimsan, muhabbat bog'ida tanho gulimsan, ruxsoring o'tida kuygan qulingman, baxtimni yoritgan otash nurimsan, Xurshidam, Xurshidam. Qoyil, mana Xurshidaga atalgan yangi qo'shiq ham tayyor. Rahmat. Bu kecha eng sara qo'shiqlarimni siz uchun terdirib, yozdirib qo'yaman. Ichida Xurshidasi ham bo'ladi. Ertaga borganingizda asalim shaxsan o'z qo'lingizga topshiraman. Kelishdingmi? Albatta boramiz. Bilasan-a, kutishni yomon ko'raman. Kutirmaymiz Mumtoz aka. Onda dasturxonga qaraymiz. Dasturxon ham shohona-ku. Qani? Shunaqasidami? Ha. Ha, tinchlikmi? Namuncha osmonlarda uchib yurmasang. Hatto menga dars qilishga ham qo'ymayapsan, tinchlikmi Xurshid? Nima bo'ldi? Eh, Sobir aka, siz nimani ham bilardingiz? Xo'sh. Bugun osmondagi yulduz o'zi menga she'r aytdi. She'r?
Yo, yo. Şer emas. Bir to'la qo'shiq aytdi. Qo'shiq? Ha nima? O'sha yulduzning atrofida boshqa yulduzchalar yo'q ekanmi? Qo'shiq aytsa. Bo'lsa bordir. Lekin u menga mahliyo. Men uchun tanho yulduzman. Biz ham bilsak bo'ladimi? Uni kim ekanligini? Aytayapman-ku, osmondagi yulduz deb. Ha. Sevgilim degin. Osmondagi yulduz emas. Shahzodam degin. Qanaqa shahzoda, Sobir aka? Esiz joydami? İkkita bolasi bor. Oilali shahzodani kutmayapman. Hali senga mahliyo bo'lgan oilali shahzodami? Men nima deyapman? Siz nima deyapsiz? Jig'imga tegmang. Bugun juda ham xursandman. Kayfiyatimni buzmang. Boring xonangizga. Oldinlari suhbatimizdan kayfiyating buzilmasdi lekin. Ну, хватит, Sobir aka. Xo'p. Xo'p, bo'ldi, ketyapman. Faqat shuni aytmoqchi edimki, senga oshiqlar osmonda emas, yerda ham topiladi demoqchi edim. Nima dedingiz? Hech nima. Yaxshi dam ol. Alo, Surayyo. Ertaga qaysi ko'ylagimni kiysam ekan? Bilmasam, senga hamma ko'ylaging yarashadi-ku. Faqat kech qolma. U kuchni yoqtirmaydi. Albatta. Menga qara qayerda ko'rishamiz. Ertaga tushlikka bizni o'zi yotgan shahar mehmonxonasiga taklif qildi. O'sha yerda ko'rishamiz, mayli. Tushundim. Xo'p, yaxshi dam oldi, Gonachan. Bo'pti. Ko'rishguncha. Qani, xo'sh. Hozir. Ketyapman. Ye. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Nihoyat. Kech qolmadikmi? Aslo. Qani, buni menga bering. Sen ham ber. Bir daqiqa, bir daqiqa. Ko'rdingmi iltifotliligini? Aytgan hozir. Qani, ichkariga marhamat. O'zlaridan bo'lsin. Kelinglar, kelinglar. Xush kelibsizlar. Qani, Xurshidaxon, to'rga marhamat. Rahmat. Sen bu yoqqa. Sizdan keyin. Rahmat, rahmat. Yaxshi keldingizmi? Oho. Buncha tayyorgarlik kim uchun, Mumtoz aka? Yo, bizdan keyin keladigan yana mehmonlaringiz bormi? Yo'q, Surayyo. Bu tayyorgarlikning sababchisi o'zingizlar bo'lasizlar. Shaxsan mana shu go'zal qiz, Xurshidaxon uchun hammasi. Xurshidaxon, sizni bir munosib kutib olay dedim-da. Rahmat. Aytgancha, mana bu kecha sizga va'da qilgan kasetam. Ichida o'zingiz ham borsiz. Mumtoz aka, kattakon rahmat sizga. Endi buni mazza qilib eshitaman, rahmat. Ha, dugonamni juda xursand qildingiz-ku. Xuddi u senga kasetanimiz yuragini bergandek bo'lib qoldi-yu, o'rtoq. To'g'ri aytding. Lekin qalbimni berganim yo'q. Nega? Yo, Xurshida bunga arzimaydimi? Arzida. Gap shundaki, kecha Xurshidaxonni bir ko'rganimda yo'q. Qalbimni berib bo'lganman. Xurshidaxon, shundoq ham qalbim mutlaq sizniki. Ha, kecha shuning uchun qo'shiq to'qibsiz-da. Shoyat qalbimni o'zimga qaytarib berar deb. Ha, shunaqa. Xo'p,
Şunca acayip gaplar bo'ldi. Endi bu gaplarni yuvish uchun bir mazali. Qani? Konyaklardan, a, Xurshidaxon. İçiş kerak. Uyalmasdan o'tir o'rta. Qani. Mehmon otangdek ulug' deganlarday birinchi Xurshidaxon. Ol. Men umuman ichmayman. İyi. Xurshi? Ol. Qo'limni qaytarmang. Qani? Qo'llarini qaytarma. Mumtoz aka uzatgan birorta qadaqni ham qaytarib bo'lmaydi. Unda Xurshidaxon, birinchisini o'zi shirin qilib berasiz endi. Oling. Qani o'rtoq? Oling. Qani, tortinmang. Qani? Oxirigacha. Oxirigacha. Voy. Xurshidaxon ozgina qoldi. Qani? Ay, yashang. Ana. Marhamat. Ana. Biram ajabsizki. Mana bu shokoladlarni qayerdan oldingiz? Endi aytishadiki, birinchisi bilan ikkinchisini orasida pauza bo'lish kerak emas, deb Xurshidaxon. Nima deysiz bu gaplarga? Bo'ldi. Qanday bo'ladi? Voy, qaymoqday bo'ladi, qaymoq. A, buni senga. Buni sen menga. Qani? Endi birinchi qadaq so'zini o'zim aytaman. Ushbu qadaqni qizlar, dunyodagi eng go'zal qiz Xurshidaxon uchun ko'taramiz. Ofarin, Mumtoz aka. Xurshidaxon, mana shunday ochilib yuring doim. Rahmat. Qani? Oldik. Xurshida Surayyo aytganiday, bugun hech bir qadaqni rad etmadi. Ichkilikni oldin u yer bu yerda ozmos tatib yurgan qiz bugun o'ziga ancha erk berib yubordi. Shundan keyin Xurshida bu yerda qancha o'tirishgani, Surayyo qachon va nima sababdan ketib qolgani, o'zining Mumtoz bilan nima uchun tanho qolganini eslolmaydi. Xurshidaxon, nima bo'ldi sizga? Boshim og'riyapti. Boshingizni o'zim tuzatib qo'yaman. Surayyo qani? Surayyo bizni yolg'iz qoldirish uchun chiqib ketdi. Keling. Boshim og'riyapti. Xurshidaxon, yuring ichkariga. Sekin o'zingizni bo'sh qo'ying. Tortinmang. Qani? Aha, boshingizni o'zim tuzatib qo'yaman hozir. Yaxshi. Boshim aylanyapti. Siz menga ishoning. Xavotirlanmang. Hammasi yaxshi bo'ladi, Xurshidaxon. Hech xijolat bo'lmang. Yuring ichkariga. Xo'p. Sekin. Hammasi joyida. Qo'rqmang. Bo'ldi. Qani, Xurshidaxon. Keling. Yetib keldik. Oy. Sekin. Yaxshi. Ehtiyot bo'ling. Aha. Yaxshi. Qani, yuring. Ehtiyot bo'ling. Chuqur bor. Aha. Xurshida? Xurshida. Hozir. Bo'ldi. O'zingizni qo'lga oling. Uyga keldik. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Xurshida? Voy, o'lay, mastmisan? Bilasizmi, haligi qizlar bilan tug'ilgan kunda ichibdi. Yoshda hali.
Men taksistman. Qancha bo'ldi? Yo'q. Puli to'langan. Ma. Nima bo'ldi? Yaxshi ham dadang uyda emas. Xo'p, yaxshi qolinglar. Rahmat. Shunaqa ham ichasanmi? Dadang o'zi jay erkalatib bordi seni. Tura qol qizim. Men senga yaxshi ko'rgan ovqatingni tayyorlab qo'ydim. Tur. Bora qol. Hech narsa kerak emas. Aytchi menga. Senga nima bo'lyapti o'zi? Gapira qol. Oyjon, tinch qo'ying meni iltimos. Hay yaxshi. Keyin gaplashamiz. Assalomu alaykum, xolajon. Va alaykum assalom, Surayyo. Xurshida uydami? Ha, ichkarida, kiraver. Xo'p, rahmat. Yaxshimisan, Xurshida? Mumtoz aka salom aytvordilar. Hammasi sen tufayli bo'ldi. Ye, qiziq ekansan-ku. Axir, meni o'zing haydab yubording, o'rtoq. Bilmadim. Bo'lar ish bo'ldi. Eslatma uni. Aslida meni sendan arazlashimga haqqim bor. Chunki sen meni yigitimni tortib olding. Endi u senga uylanmoqchi.